ko'pchilik bemorlarimiz uylanishdan oldin yoki bepushtlik sababli varikotseli tashxisi qo'yib operatsiya qildiriladi. Yoshlari 40 yosh, uylangan, farzandlari bor. Bunaqa yoshda ko'p uchraydi. Og'ir ko'tarish natijasida kelib chiqqan trenajyor zaliga boradi. Asosiy shikoyat jinsiy zaiflik va tuxumning kichrayishi, gipoplaziya. O'sha sababli bu bemorimizga rejali operativ davo tayinlandi. 12 yoshdan boshlab bu yog'i 50-60 yoshgacha ham operatsiya qilingan bemorlarimiz bor. Bu narsa o'sha tug'ma bo'lishi mumkin, orttirilgan bo'lishi mumkin. Orttirilgan oldin kam kuzatilardi, hech ahamiyat berilmasdi. Hozirgi kunda ko'p mana sport zallarini rivojlanib ketishi, noto'g'ri turmush tarzini sababli ko'p kuzatilyapti. Shuning uchun katta yoshdagi operatsiyalarni ham ko'p bajaryapti. Varikotseli kasalligini asosiy belgilari yong'oq tomirlarini kengayishi natijasida temperaturani ko'tarilishi ko'p kuzatiladi va og'riq yuzaga qilish ehtimoli yuqori. Og'riqsiz ham o'tadigan varikotselilar bor. Bundan tashqari tuxumlarda kichrayish, gipoplaziya yosh kattalarda bo'lsa, buni asorati sifatida jinsiy zaiflik, yoshlarda bo'lsa bepushtlik, urug' hujayralarining nobud bo'lishi va bunaqa operatsiyalarni har oy 10 tadan 30 tagacha bajarib turamiz. Bizning klinikamizda hamma sharoitlar yetarli darajada tashkil etilgan. Mana operatsiya jarayonimiz muvaffaqiyatli tugatildi. Bemorimizda ikki tomonlama varikotseli, chap tomonlama 3-daraja, o'ng tomonlama 2-daraja.